Assalomu alaykum qadrli vatandoshlar. Sizlar bilan men Rahmon Rustam. Aziz vatandoshlar, o'zingizlar bilasizlar, murojaatlar juda ham ko'p. Lekin aynan Sankt-Peterburg shahridagi yurtdoshlarimiz uchun hozir maxsus sklad qildik. Mana shu skladda do'stlar, hamma kerakli mana birinchi oziq-ovqatlar, misol kartoshka, piyoz, yog, guruch, un, hamma narsalarni olyapmiz. Xulos, Sankt-Peterburg shahridagi qiynalib qolgan juda ham ko'p insonlar bu. Hozir o'zingizlar bilasizlar, karantin farzandlari bilan ishsiz qolib, mana shu yerda qiynalgan insonlar juda ham ko'p yozganligi uchun aynan uyigacha borib berishdi. Hozir rejalashtirdik. Mana shu skladni bergan akamizga ham katta rahmat deb qolamiz, chunki mana shu betvor bo'lmay shu yordam qilmoqchimiz degan paytimiz, qakeylar mana shu skladda bemalol o'zingizlarni ehtiyojinglar uchun narsalarni yig'ib obor bersanglar bo'ladi deb joy berishdi. Shu bilan bir qatorda juda ham ko'p biznesmen akalarimiz bor, ukalarimiz bor Sankt-Peterburg shahrida. Aynan mana shunaqa qiyinchilik paytida yig'ilishib do'stlar, bir-birimizga yordam qilaylik. Qo'ldan kelguncha mana shu sizlarni ham ehtiyojinglar bo'lsa, bemalol shu yerga olib kelib berishinglar mumkin. Adreslar do'stlar ekranlarda ko'rib turibsizlar. Kalinskiy bazasining ichidamiz do'stlar. Kalinskiy bazada 34-2 skladni ichidamiz do'stlar. Mana shu hozir hamma shu narsalarni oldik. Hali yana narsalar olamiz. Hozir qiynalib qolgan yurtdoshlarimizga uy-uyigacha yetkazib beramiz. Do'stlar, bizga qo'shiling. Yordam beraylik. Biznesmen akalarimiz, ukalarimiz WhatsApp nomerlarini ko'ryapsizlar. Ekranlarda shu WhatsApp nomerlarga yozishinglar mumkin. Agar kimda-kim yordam bermoqchi bo'lsa, qiynalgan insonlar ham, agar adresingizlar, telefon raqamingizlar, WhatsApp nomerga yozasizlar, uylargacha yetkazib beramiz, xudo xolasa. Bilsam ketdik, mana shu karobkalarga joylashtirib, xabar beramiz har bir insonga. Demak do'stlar, bitta insonga yuring ko'rsataylik. Mana bitta insonga do'stlar, bitta kartoshka, bitta piyoz. Bitta piyoz. Sig'masa? Nima qilamiz yo'q. Manimcha sig'adi-da kimaylar. Guruch. Grechka, shakar, pechenye, choy, shokolad, yosh bolalarga. Sig'adi, sig'adi. Nima? Sig'adi. Sig'adimi? Ha, ham yetta ana pashta, dushonka, sovun, sut, ikkita yog, moy. Ya normal. Sig'adimi? Demak do'stlar, bitta oilaga mana shu produktlarni yetkazib beriladi. Bugun 20 kishiga olib borib yetkazamiz. Xudo xolasa, ertadan yana qo'ldan kelguncha ko'proq odamlarga yetkazishga harakat qilamiz. Qiynalganlar WhatsAppga yozinglar. Yordam bermoqchi bo'lganlar ham adres bo'yicha o'zingizlarda so'nglarda olib kelib berishinglar mumkin mana shu skladga. Yoki har kuni shu yerda bo'lamiz desa, kuch birlikda. Do'stlar, hozir mana WhatsApp bo'yicha kelgan yurtdoshlarim juda ham ko'p sabchinlar kelgan. Kelgan yurtdoshlarim bitta-bitta hozir adreslarini yozib olyapmiz mana. Adreslarini yozib olib, ularga yetkazamiz. Iltimos, agar Peter shahrida bo'lsanglar, bizga yozinglar, telefon raqamingizlar, adresingizlarni yozsanglar, telefon qilamiz, biz sizlarga qulay payt olib borib beramiz. Demak, sizga ham rahmat shu joyda ajratib berganingizga. Agar odamlar kelsa-da, ehsonni olib kelsa, qabul qilib o'sha skladga qo'ysak bo'laveradi. O'sha skladdan keyin tarqatiladi. Hozir aka, siz nima deya olasiz? Endi bitta o'z nima deyish mumkin. Endi bu bir musibat desam bo'ladi. Bu musibat butun dunyo boshiga yozib kelgan, chunki bu nafaqat Rossiya yoki O'zbekiston, hozir butun dunyo bo'yicha bu pandemiya tarqaldi. Endi men aytmoqchi bo'lganimki, biz hozir qo'limizdan kelgancha mana shu bir musofirlarni, bir musofir yurtamiz, birlashsak, qo'limizdan kelgancha yordam bersak. Da, to'g'ri, biz endi jamoatchilik ko'p kishiga yordam bera olmasmiz, balki mumkin 10 taga, mumkin 20 taga, mumkin 100 taga. Men aytmoqchi bo'lgan, mana shu biz qilayotgan narsalarni boshqalar ham ko'rsa, qo'ldan kelgancha aka-ukalarimiz ko'rsa, bir yordam bersa, maqsadga muvofiq bo'ladi. Musulmonchilikning bir ko'rsa, bir chiroyli, xayrli ishlar bilan
tasdiqlasak, bu maqsadga muvofiq bo'ladi. Shuning uchun aytmoqchimizki, akalar, ukalar, shu Sankt-Peterburgda kimlar qo'lidan kelsa, sharoit shu narsani nima qilsa, qo'ldan kelgancha yordam beringlar. Bu endi bizga baribir mana endi Allohga o'qish keladigan ishlardan Xudo xohlasa barakasi bilan bu narsa qaytadi inshaalloh. Qo'llaringizdan kelgancha yordam bering. Biz ham qo'ldan kelgancha yordam berishga tayyormiz. Murojaatlar bo'lsa, quyida nomerlar qo'yiladi. Ruslanjon nomerlarini qo'yadi. Shu nomerlarga murojaat qilib, adreslaringizni aytsalaringiz, yigitlarimiz bor, yoshlarimiz, volontyorlarimiz yetkazib berishadi. Rahmat. İloji borçlu uydan çıkmayla dostlar. Hozir ko'pchiligingizlar xabaringizlar bu Moskva shahrida demak ishtiroflarni ko'pilar eshitdinglar uje ko'ryapsizlar yangiliklardan. Mabodo Peter shahrida ham bo'lib qolishi mumkin. Nima deb o'ylaysiz? 18 aprelda mana shu narsaga shu Sankt-Peterburg shahri gubernatori nima qildi? Pasanovleniyga chiqdi. Agar qiziq bo'lsa, buni ssilkasi ham bor, men tashlab beraman. Ruslanjon qo'ysangiz bo'ladi saytda. 18 apreldan da Sankt-Peterburg shahridan uje cheklovlar kuchga kiryapti. Piyoda yurganlarga karantin shu qoidasini buzganlarga 4000, mashinada harakat qiladiganlarga 5000 so'mdan jarima qo'yilgan. Bu uchun agar shu jarima qilinmasligi uchun bo'lsa, shu kimlar ishxonasi bo'lsa, bir xil ishxonalar obligatoriy ishlash kerakda, masalan, shu oziq-ovqatlar sohasida ishlaydiganlar, apteka, mana shunaqa sohalar bor, hozir ular ishlayapti. Mana shu sohalarda shu yuradiganlar bo'lsa, ular dastavkada ishlaydiganlar o'z ishxonasidan rahbariyatidan ruxsatnoma qildirish kerak, shart. Mana shu ruxsatnoma bo'lmasa, ishtirof qilishni boshlashadi. 18-chisodan endi mana bugun 15 bo'ladigan bo'lsa, 3 kun qoldi bo'ryo'g'i. Shuning uchun ehtiyot bo'lib, ko'chaga chiqqanda maskani qilib, tozalikka, ozodalikka rioya qilib yurasiz. Endi bu narsa qilinayotgan narsalarni o'zingiz bilishingiz kerak, chunki hozir bu narsa sizlarga misol uchun yuqadigan bo'lsa, bu sizdan yaqinlaringizga o'tadigan bo'lishi mumkin. Demak, hammasini yozib bo'ldik. Hozir adres bo'yicha hamma demak, produktlar tarqatib chiqamiz. Aga sizga ham rahmat. Mana akamiz xizmatda men o'zim ham shu ishda bo'lmoqchiman. Mashinam mana bor, bemalol xizmat qilamiz degan aka keling deydik. Aka ham mana yetib keldilar. Rahmat aka. Adushi. Hozir hammasini pakovka qilib adres bo'yicha yetkazib beramiz. Bizda hamma produktlarni mana antiseptik bilan biz qo'limizni obrabotka qilib hammasini qo'yapmiz. Bunisa tijoratchilik yo'q. Ha? Yo'q, hozir adres bitta tarafchada. Ha, mashinada. Agamiz shu yerda ishlaydi ekan, o'tib ketayotgan payti. Ha, kirib ishni ko'rib, ha, kimga ehson qilar, qayerga ehson qilar deydi. Karta raqamini aytyapmiz. Aka kartaga ehson qilyapti. Rahmat, sura. Shubhalaydi. Hayo, krasavchi. Karoka kerak. Bu bor. Shu yerda karoka ana. Mana bu.
Ha? Dostlar birinci parti ketti. Küçübirlikte dostlar boşladık gazını. Gazını veriyoruz. Allah'a emin. Hemenizi hilet insanlarımız, kulağımızları yokuyla kabul ediyoruz. Hemenizi hilet yanımızı, insanlarımızı Allah'ın gibi, rahatsızlığıyla kabul ediyoruz. Yani başlayalım. Rahmat son bo'ldi. Hayr sog' bo'lasiz. Zekmaydi. Nima bo'lsa telefon qilasizmi? Ha do'stlar. Eng birinchi produktni berib keldik uje. Endi Bruce'lar aytadi, "Peru pasholdi." Endi qo'ldan kelgancha da xudo xolasa. Hali boradigan manzillarimiz ko'p, inshaalloh. Ha, boshladik. Yani şu yerde ayet böyle charterni reis, charterni reis deyip cüde köpçelik telefon kılı yaptı. Bana kozuram charterni reis sürerçü telefon böyle. Lekin charterni reis yok. Böse çıkıp aytamız. O di reis, charterni reis. İyun, iyul oylarını plan kılı eriyle. Taştu. Şuna kapla. Nereden koylar da okuşam? Bilmesem ya bu. Ya bu. Törünçü padeyiz, bana o padeyizden buluş gerek. Да? Бөлмө бир чыгып турса. 2 3. Сизде агар телефон болсо. Сизде макул бир болот. Сау болсун. Жакшымысыңар? Онайзага салам айтып коясыз? Ха? Жакшы болду. Жакшы болду. Сау болду. Сау болду. Хоп, жакшы болду. Иштериңиз жаман. Хоп. Yana keldik. Dostlarımız şu yaptı. Köpçülük uyarı yaptı videoya tüşke. Yani kim şu yaptı biz şuları körse yapız. Kim yok yok. Çünkü Özbekistan'da bunun körü posa bölmeydi, bunun körü posa bölmeydi. Bana hakikaten muhtaç odan bese de ki.
Endi men shu ma'noda yana bir gapirib o'tmoqchiman. Bo'lsam, gap o'tdi bu videoga tushmaslik emas. Bu videoga olganimiz asl sababi bu nima? Chunki boshqa hamyurtlarimiz ham ko'rsin. Bu endi hozir bir zamonaviy qilib aytganda, endi bu challenge deymiz, ha, shu challenge ham bu yaxshi tomonga savob yiqilgan challenge. Boshqalar ham ko'rib, men shu narsani o'zlariga bir ma'qul deb topib, qo'ldan kelgancha yordam berishga harakat qiladi. Çünkü biz bu narsani ko'rsatmasak, qayerdan boshqa hamyurtlarimiz biladi mana shu narsa bo'layotganligini. Bu qilinayotgan video mana shu narsa uchun bo'lyapti. To'g'ri tushunasiz degan umiddamiz. Rahmat. Sizlarga edi. Ben yette gelseniz baktım şu niyetiniz yetkisiyle bağlıçalarınızın bu hatların geri gelse de kudayım. Dilerim şu yurtlardan doktor iyi barışı nesil etkiyi Allah'ım. Sizler bize de yardım etsin de kudaslara birinize miyim izlesin kudayım. Bu nasıl buna bağlanacak? Alo kudu. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Peki o kadar fesin. Mana birinchi kun ham o'zini qo'yasi ketdi, qorong'i ham tushib qoldi. Qanday yashayapsiz? Endi baribir nima deydi? Bu charchoq ozgina bor, lekin bu ham bu priyatni charchoqda. Endi bu baribir savob ishni nimasi boshqacha deydi. O'z bir yurakda yengil tortasiz. Endi mana bizga Xudodan taolo nasib qildiki, qo'limizdan kelgancha shu salpal qiynalgan akalarimiz, ukalarimiz, hamyurtlarimizga yordam berishga harakat qilyapmiz. Buni boshqalar ham to'g'ri tushunadilar degan umiddamiz va yana bir bor aytamiz. Akalar, opalar, ukalar qo'ldan kelgancha, kimning qo'lidan nima kelsa yordam berishga harakat qilinglar. Haqiqatan balki kimdadir ish bordir. Ishsiz qolganlar qancha? Balki kimdadir joy bordir yotishga, joysiz qolganlar qancha? Eng minimal mana shunaqa yeyishga produktas qolmaganlarga hozir mana shu tarafdan yordam qilyapmiz. Qo'shilinglar, yordamga muhtojlar, yozinglar WhatsApp nomerga. Hiç kaçın kasal bümeyle, omasızlar hiç kaçın takip etmezsin. Uzarınızı asayım. Rahmat. Rahmat. Sağ olun. Sağ olun.